Bizni Qashqadaryo viloyati Chiroqchi tumanida hammamizga ma'lum va mashhur bo'lgan taomlarimizdan tandir, yaxni, jizlarimiz bor. Men Azamat Shenazarov mana shu yaxni jizlarini qadimiy yo'nalish bo'yicha ijod qilib turaman o'zim. Shuni she'r qilganman. Bizni Chiroqchi tumanini Chorshanba bozorida Chiyal jamoat xo'jaligini oshpazlari juda chiroyli qilib tayyorlaydi va hammaga, butun O'zbekistonimizga va qolaversa boshqa davlatlarga mashhur bo'lgan taomlardan biri. Marhamat, mana shu taomni she'rini eshitingizlar. Qirchinlab qahraton turdi, quloq burun sovuq urdi. Yasang o'tav quring qurdi, yaxni jizini jinglarov, yaxni jizini jinglarov. Ajiz majiz ola duqor, so'ying chori panji qo'chqor, po'stirmasi hasbi ishqor, yaxni jizini jinglarov. Hey, hey, hey. To'yga keling jiz yegani, to'y asli jiz biz degani, serka qo'chqor ko'p so'ygani, yaxni jizini jinglarov, yaxni jizini jinglarov. Beliga quvvat dumba yog'i, o'tni qo'ygin qozondog'i, taomlarning qadimrog'i, yaxni jizini jinglarov, yaxni jizini jinglarov. Eshitmadim demang mehmon, Chiroqchimda qaynar qumg'on, qumg'onida totli ro'g'on, yaxni jizini jinglarov, yaxni jizini jinglarov, yaxni jizini jinglarov. Taomlarning qadimrog'i, yaxni jizini jinglarov. Po'stirmasi hasbi ishkor, yaxni jizini jinglarov. Beliga quvvat dumba yog'i, yaxni jizini jinglarov, yaxni jizini jinglarov. Marhamat, hammalaringizni Chiroqchi tumanida bo'ladigan yaxniga taklif qilib qolamiz.